ayolim kasalligiga man vodpham uygaolib kirib oldim ana sababki ayolimga o'zim o'tirib ovqatlanganda engashmasin debmanshu baravar qilib o'zim qo'limda shkop yasab berdim qizlarchi qizlarchi qizlar unaqa qilmaydiyu uka qizlar navbati bilan keladi ketishadi ular man o'zim hech keragi yo'q boshqasini qarashni yuvintiraman oyoqlarini yuvintiraman ellik yil manga qaraganda nima neman olmayman yashang baraka topingga qoyil ovqat qilama stol oldiga qo'ng'iroqdako'b o'tirib oladi unisiga qo'yaman uch to'rt galda og'zi kuymaydigan bo'lishi o'shangacha chumchug'ini olas tikilib turadi bo'ldimi bo'di hozir jonim hozir bo'ladi hozir bo'ladi baraka topsin nima yeging kelyapti hali borib keldingizku bozorga borib kelman usoatga agar yarim man deymansa, desa o'shada otib ketaman o'n birdan besh minut o'tganda qimirlab qoldida bexush yotuvdida sakrab o'rnimdan turdim mani qidiryapti nevaram bilan o'tirgandik shunaqa bir chiroyli bo'lib ketgan Sham shambir o'chyotganda yonib yaxshi yonib o'chadi-yu. xuddi go'shtan ko'rgan kun kecha edi. 11 dan 5 minut o'tganda uzildida dod deyishga bo'lmaydi qarab turdim de ko'zlaring misli ko'zgu men unda javharu jonman ko'zing bugun yumildi mangu beholu belmajolman jolman dedim chiqdim songa chiqdim o'tiribman tilimga gap kelmaydi turibman qabring yonida Kodken, Yaşşarız, yalab yalab uşat de, uşat de. tilim qotgan ko'zda yosh joying bo'lsin jannatda roziligim bo'lsin yo'ldosh dedim qoyir tilovat qildim yaxshi she'r yozibdilar yig'lab yig'lab qaytib keldim o'sha yerda o'sha yerda tilimga kelgani bu baraka topin yaxshi qarabsiz mayli joylari jannatda bo'lsin o'sha mendan bu dunyodan rozi bo'lib ketsin bolalardan rozi bo'ldimi ha bo'ldi danam rozi bo'ldimj jannatda bo'lgan bo'lsin juda ham yaxshi hayotingiz bor ekan bu yoshlarga <laughs> saboq bo'lsin ilohim hech kimni avvalon bor, juftini yotqilik qilmasin va bunday sinovlar <laughs> bilan sinamasin yaratgan